mana bu mahsulotni seriya raqami sayham bilan bir martalik, ya'ni UV. Agar sizga LV yoki UV bo'lgan bo'lsa, tez fursatda keladi. Ya'ni LV ham, LV bo'lgan bo'lsa, LV holatdagisi ham tez keladi. Ya'ni bu nimaga bog'liq? Shu sizga bu mahsulotni yetkazuvchi kompaniyani o'zini har xil turlari yetkazib berish bo'limlari desa ham bo'ladi. Uchun mana shu uyga tez yetib beradigan LV o'rtacha, LV tezroq, mana shu singan holatda bo'ladi. Ha, bo'lmasa uni ochamiz. Ichida uni qo'llanmasi va o'zi turibdi. Ichimcha qo'llanmasini ko'radigan bo'lsak, sizga bilan mana bu yerda mana shu ichimchaga olib buyurtma qilganingiz uchun rahmat deyapti. Birinchisi deyapti, rasm yo'ring deyapti. Ikkinchisi, mana o'zingizni fikringizni qoldiring mana shu haqda deyapti. Ya'ni bu mana shu mahsulotni keyingi bosqichda ko'tarishga yanada kengroq rivojlantirishga yordam beradi deyapti. Agar biror muammo bo'lgan bo'lsa, biz bilan mana shu ijtimoiy tarmoqlar orqali aloqaga chiqing deyapti. Ya'ni WhatsApp, Facebook va kontakti yoki email orqali. Keyinchisi, biz buni aloqaga chiqqaningizdan keyin biz ko'rib chiqamiz va sizga muammoingizni hal qilamiz deyapti. Mana bu yerda esa shu email manzilda Facebook va WhatsApp nomerli va kontakti nomerli ham turibdi. Mana bu yerda va kontaktini va kontakt ijtimoiy tarmoqdagi profil qismidan QR kodi oqidanmaydi. Mana kichkina gadjet eng yaxshi ishlashiga ishonamiz deyapti. Bu yerda ishlab chiqaruvchi QR kodi ekan. Tekin mahsulot olsangiz deyapti, ko'proq mana shu QR kod bilan olib turib kirsangiz ko'proq kupon beriladi deyapti. Mana buni ochamiz, qo'yib ko'ramiz buni. Ishlashni ko'rsatuvchi tugmasi bu yerda o'chish open deyapti. Mana bu batareyka orqali ishlarkan mana bu siz mana buni kompyuterga tiqib qo'yganingizda mana shuni kompyuterga tiqib qo'yasiz va mana shu orqali bu mishkani, ya'ni sichqonchani ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Buni mana hozir bizda to'q yo'q, hozir buni ishlatib ko'ramiz. Shu buyurtma qilayotganimda rasmdagi qanday holatda bo'lsa shunday holatda mana turibdi. Ya'ni model deyapti, modelda 18 deyapti, 2 ton gears mahsulotni nomi, o'zini
kelmasdan qolmaydi. Uzoq muddat cho'zib ketishi mumkin bo'ladi, lekin albatta keladi. Rahmat ham.